Nima qilyapsizlar bu yerda? Maza yaxshi. Ey, chiqinglar, ey. Chiqinglar. Chiqinglar davay. Bu yoqqa. Maza yaxshi. Mana shu mashinada kelgan. To'kda baliq uryapti bolalar. Sizmi gilonisizlar? Qandaysan? Chiqinglar bu yoqqa. O'chib turur. Olib chiqinglar bu yoqqa. Sekin muomala qilavering aka. Botir, o'chib turur. Chiqinglar. Ha, muomala qilamiz. Chiqinglar bu yoqqa. Ne o'chiradi? O'chib tur. Ne o'chiradi? Aka, biz bu yerda qarmoqda tutamiz. Qishloqda baliq qolmayapti-ku aka. Bolalar ketib qolmayapti-ku. Bolalar ketib qolmayapti. Qishloqda baliq qolmayapti-ku aka. O'tib ketib qolmayapti bola o'chib. Ketsa ketmasa menga qizig'i yo'q. Ey, Botir o'chib tur. Ne o'chiraman? Nega o'chiraman aka? O'chib tur. Yo'q, o'chirmayman. Chiqsin, chiqsin, olasan keyin chiqsin bu yoqqa. Men ham olaman billahi. Chiqsin. Va shu yerga chiqsin hozir tashqari. Bo'ldi, suvda turgan joyini olaman, nima? Biz qayerda qochib ketmaydi, shu yerda turibmiz-ku. Qayerga qochadi? O'chib tur. Yo, baliq qolgani yo'q ariqlarda aka. Botir o'chib tur. Men nega o'chiraman?